qəşəng. York elədi demoqçu idim. Aynan qoşuq ha, o sizə kerakli qoşuq. Juda chiroyli gözəl qoşuq haqiqətən. Assalomu alaykum. Hurmatli aziz yurtdoshlar, sevimli kun dasturini tomosha qilmoqdasiz. Tong muborak bo'lsin. Kamina Mamirjon Xolmedov va yonimda betakror Nargiz. Nargiz. Rahmat Mamirjon. Assalomu alaykum. Hammaga tong xayrli bo'lsin va mana shunaqa chiroyli xush kayfiyat hech qachon tark etmasin va albatta bizni sevimli kun dasturimizni ham tark etmang. Ana. Yor keladi yor, yor keladi yor deb nomlangan qo'shiqni biz boshqacha talqinda biz yurtdoshlarimizga yuzlanamiz. Ya'ni baraka keladi, baraka keladi. Ertalabda yaxshi niyat bilan uyg'onib, darvozalarni bismillah deb ochib, xudo xolasa nonushtalarga tayyorgarlik ko'rayotganlarga tong xayrli bo'lsin deymiz. Aynan yana bir narsani aytmoqchiman. Ko'pchilik nonushta qilganda har xil pishiriqlar yoki bo'lmasa aladi tuxumni qaynatilgan yoki qovurilgan holatlarda iste'mol qilishadi. Qahva, choy o'z o'rnida. Lekin qarangki, ertalabda juda ham foydali bo'lgan nonushtalardan biri hisoblanadi. Ko'pchilik qiladi, balki qilmaydi bu holatni, lekin bilib qo'ygan yaxshi. Ya'ni chaqa-chuqa mahsulotlar. Yeyish kerak ekanmi shu? Yong'oqlar. Chaqir-chuqurni. Mamirjon, uyda hech narsa qolmaganda non ham qolmasligi mumkin-ku. Men dugonalarimga tavsiya, suv, tuz, ozgina yog', unni qo'shib turib, shunday qatlamalar qilib beringlar, mazza qilib yeb ketishadi. Hamma kaloriya bor unda. Ana kerak bo'lsa. Hech narsangiz bo'lmasa. Men foydali maslahatlar bersam, bular qatlama, yog'li mahsulotni tavsiya qilaman. Yog'li kamroq qilib qilsa ham bo'ladi. Qotirma deydi uni. Juda ham ishtahani ochadi. Ozgina shirin choy bilan. Uni ustiga ertalabda juda ham foydali, aynan turshak. Bilasizmi, turshakni iste'mol qilish, qolaversa qorasi ham bor, slivka deydi, qora slivka. Mana shularni chaqa-chuqalar bilan, yong'oq, keshu, shular bilan birgalikda chiroylikkina ko'k choy yoki bo'lmasa maylana bora qahva, lekin shakarsiz iste'mol qilgan inson kun bo'yi sog'-salomat va unga kerak bo'lgan kaloriyani va unga kerak bo'lgan vitaminlarni qabul qilar ekan. Mamirjon, shu aytgan narsalaringizni chaqir-chuqurlarni shu blenderda, mikserda aralashtirib, maydalab turib, asal qo'shib sotishyapti ham hatto, lekin uy sharoitida ham pishirsa bo'ladi. Agar blenderim yo'q desa, albatta bolg'acha biror narsada uyda oshxona uchun buyumlarda maydalab sochiqchaga o'rab qilib yeyinglar. Sochiqchaga o'rab turib. Eng muhimi muhabbat. Uydagilarga muhabbat. Tayyorlab berish kerak. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Va ertalabda yaxshi mehrini beradi, agar yaxshi qo'shiq eshitsangiz ham. Shunday ekan, bugun bizni studiyamizda mehmon bo'lib kelgan ajoyib do'stimiz, shovoz xonanda Ramziddin Abdurahmonov. Yana bir bor ko'rganimizdan xursandmiz. Ramziddin, bizga qanday qo'shiqlar kuylab berasiz ertalabda? Farg'ona go'zalsan qo'shiqni aytib beraman. Juda soz. 85 yillarga qaytib ketaylik Ramziddin, iltimos. Qani, marhamat Ramziddin. Guruh ham shunaqa chiroyli. Ustozlarimiz. Arhona güzelsen, bağdat kuvası taşla huzur yengi yesen al. Arhona güzelsen, arhona güzelsen. Güzelsen, Farg'ona güzelsen. Shahmardan qo'rqmang,
sansan, Farg'ona güzelsen. Yayfan bir şarık, ahlı kucan, dostu kadırgan. Türk yurtları bostan, Türk yurtları bostan. Altın kulu, altın kolu, halkın yaşar aşına. Farg'ona güzelsen, Farg'ona güzelsen. Farg'ona güzelsen, Farg'ona güzelsen. Oğul kuvasay ol, arğı yaşnadır işnan. Farg'ona güzelsen, Farg'ona güzelsen. Farg'ona güzelsen. Ey yaşay, bereket topi. Salamat bo'ling. Rahmat sizge ham, hurmatli raqqos. Juda chiroyli ta'rif bo'ldi Farg'ona uchun, vodiy uchun. Farg'ona haqida aytilgan qo'shiqlar juda ham ko'p. Shundan biri mana go'zali. Qolaversa Farg'ona tong otguncha degan shunaqa qo'shiqlar ham. Ramzdan siz vodiydamisiz? Ha. O'zi Ma'murjon har bir ijodkor qayerdan bo'lsa, o'zini shu viloyati uchun, yashagan tumani uchun yoki qishlog'i uchun qo'shig'i bo'ladi repertuarda. Bo'lmasa uyat bo'ladi. Bizda ham bor. Juda soz. Yaxshi degan qo'shiqlarimiz. Qo'llardagi ham juda qimmatbahomi deyman, quchoqlab turishlariga qaraganda baraka. Ustozingiz kim Ramzdan? Ustozimiz Dadaxon Hasanov. Mana ushlab turibdilar-ku, shuna o'xshatib. Ha, tushunarli. Ustoz san'atkorlarning barchasi shunaqa ushlab turishgan torlarni. Rostdan? Rasmlarda ko'rganman. Gap so'z yo'q. Gap so'z yo'q. Biz esa davom ettiramiz va hozir o'z o'rnida ustozlarni eslab o'tdik. Albatta. Va o'z nomida ustozlarni eslab o'tishda, qolaversa ko'p ustozlarni o'zlariga taklif qilib, ular bilan chiroyli suhbat olib borishda juda ham bir ajoyib bir nimasi bo'lib boshlovchi bor. Bu Ma'murjon, bugungi kunimizning mavzusi ham bor. Xuddi shu boshlovchiga mos ataylab qo'yilgandek. Juda mos. Samimiylik deb nomlanadi. Ana, ana. Mavzuyimiz. Shunday, shunday. Mana shunday inson bugun bizning studiyamiz aziz mehmoni. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, O'zbek Milliy Akademik Drama Teatrini ajoyib aktyori, qolaversa siz sevib tomosha qiladigan sevimli kanaldagi eslab ko'rsatuvini teleboshlovchisi Farhod aka Abdullayev bugun studiyamizning aziz mehmoni. Marhamat, marhamat. Farhod aka keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Farhod aka. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Mana shu inson, mana shu samimiylik, mana shu odamgarchilik, mana shu olib borish, men istaraga ham qo'shilaman. Mana shu insondan o'rgansa bo'ladi, arziydi. Ustoz, rahmat. Qo'lingizga shukr. Ertalabdan odam erib ketyapti-ku, buncha ko'paytirmaylar bunaqa. Yo'q, nimaga? Shu mana bu ham samimiylikka kiradi. Qarang, inson o'zi haqida ko'p narsani bilmaydi. Ko'p narsani aytsangiz ham bu narsaga loyiqman deb bo'lmaydi. Nimaga bunaqasiz, Farhod aka? Bu mega kamtarlik sizga qayerdan yuqqan? Yo, hamma shunaqa bo'lish kerak. Shunaqa bo'lish kerak. Men birovni maqtash yaxshi ko'raman. Shunaqa maqtayman, sizlar hozir hali ip yechmay qolasizlar. Maqtash haqida birovni maqtasam. Tushunarli. Mana suhbat davomida ko'rasizlar kerak. Siz aytgan erib ketish. O'zim haqimda odam hali g'alati. Bo'l, qani keling. O'xshab ketar ekanmiz. Mana birovni maqtash yaxshi ko'raman. Xayriyat. Qani? Farhod aka, mana shu o'rtaga o'tirasiz. Siz bizni ko'rsatuvimizda sevimli kunda juda ko'plab mehmon bo'lgansiz va ko'plab talablarga ko'ra, yana shunday iltimoslarga ko'ra sizni yana taklif qildik. Yangi studiyamizda ham bir ko'raylik. Divanlarimizda boshqacha holatda desam, o'tirib berib tavarruq. Yangi boshlovchi men uchun hali bularni Nargizami? Hali suhbat olib bormagansiz. Ustoz Farhod aka, endi bular meni endi ko'r tanishlarim mumkin. Bularni biz azaldan taniymiz. Yo, tanish taniyman-ku. Boshlovchi bo'lganlardan keyin men kelmaganman-da, mana birinchi marta. Siz bilan ham ko'p gaplashdim. Farhod aka, siz hech qachon mana buni qo'lingizga olib gapirmaganingiz uchun uyalgandan mana ham yonimga olib qo'ydim. Hech qachon kerak bo'lmagan ssenariy degan narsa Farhod akaga. Mana shu holatlarni haqiqatan ham ssenariy. Ssenariy berilganda boshida bir ko'rib chiqishingiz mumkin, undan keyin umuman qo'lingizga olmaysiz. Biz ham ko'rsatuvni eslab ko'rsatuvni ko'ramiz. Hammasi yo'li bilan, o'zi bilan. So'zlar ham, savollar ham topilaveradi. Bu holatga qanday qilib erishsak bo'ladi? Ya'ni erishgansiz deya olmayman, erishsak bo'ladi. Bu siz tomonidan lifehack bo'lsin bizga. Birinchi navbatda bu
erkinlik, erkinliğini o'rganish kerak, yillar davomida keladi. Bu xarakterda ham men ustozim rahmatli Po'lat Sodiqqosimov u kishidan men sahnada erkinlikni birinchi navbatda o'rganganman. Erkinlik. Erkin bo'lmasangiz hech narsa bo'lmaydi, befoyda. Men sizlardan xursand bo'layotganim men yaxshi ko'rgan hofizni taklif qilganinglar. Chunki men bu Ramzbeyni yaxshi bilaman. Ular farg'onalik. Ular hamma farg'onalikka o'xshab, bular hali uzum yetishtirishadi uyda. Ham san'at, bularning dadalari dadaxon aka bilan 50 yil birga yurgan odam. Dadaxon Hasanov hali yonlarda turib, so'zlari esdan chiqib qolsa aytib turadigan odam. Ana kerak bo'lsa. Ana shunaqa, shu odam bir umr vafodor, havaskor bo'lib, mana o'g'rilarini dadaxon akaning yo'lini tutishini qo'llab-quvvatladilar. Ha, juda xursand bo'ldim. Men har gal bu qo'shiqni eshitsam bir paytlarga borib kelaman. Haqiqatdan ham. Hozir bizni dadaxon aka ham ko'rib turibdilar. Men shunaqa deb o'yladim. Chunki aytdilarki, duo olib keldim deganlarini albatta endi nima ko'ryaptilar. 85 ga kirdilar, sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Ustozlar sog' bo'lsin. O'shaning uchun endi bu nimaga qaytadigan bo'lsak, o'sha gap o'sha erkinlik erkinlikda hammasi. Lekin men juda ham istardimki, shu boshlovchilarga rahbariyat deganlar ko'proq erkinlik bersa. Ular ko'p o'ylaydiki, biz ko'proq bilamiz. Xato qilib qo'yasiz deydi. A biz ko'rsatuvimizni o'zimiz qadrlaymiz-ku. Ulardan ko'ra biz ko'proq haligi yaxshi ko'ramiz ko'rsatuvimizni. O'shaning uchun ko'proq ishonishsa, odam shunchalik erkin ishlaydi. Juda sog'. Erkin ishlashda baribir shunday deb o'zimizga o'zimiz buyruq beramiz-ku, lekin gohida shunday ustoz san'atkorlar kelib qoladi. Ularning yonida gohida hayajonlanib og'zimiz ham quriydi-da, baribir bo'ladi shunaqasi. Lekin xudoga shukr sizni bu narsani kuzatmadik. Necha marta efirlar, syomkalar bo'lgan vaqtda biz borib kuzatib turardik. Men kelgan mehmonlarimni o'zidan yaxshi bilaman-da. Ularni o'zidan o'zini yaxshi bilasiz. Ha. Endi shu haqda aytmoqchi edim. Farhod aka, yoshlar ham keladi ko'rsatuvingizga, yosh aktyorlar yoki aktrisa bo'lmagan boshqa san'at xonandalar kelishadi. Hammani bilasiz-a? Qanaqa bilasiz? Yo birga to'ylarga chiqqanmisizlar oldin? Men to'yga chiqmaganman. Bir necha soatlar bilib olganmiz xarakterini. Men e'tiborliman. Hammasini o'ylaydiki, kim ko'rmayapti. Men chiqdim televizorda, bitta serialda o'ynadim, bo'ldi deb o'yladim. Beixtiyor ko'zingiz tushadi, ko'rasiz. To'xta deysiz, bu oho, mana shunda bir narsa bor, mana bu o deysiz, boshqa munosabat bilan o'rganib olasiz. Bu juda oson. Chunki o'zlarini ochishadi. Mana. Sirlik aktyor yo'q hozir. To'g'ri. Farhod aka, Rossiya kanallarida ko'pincha shunaqa boshlovchilarimiz bu o'ta erkin boshlovchilar, erkak ayol boshlovchilar. Siz kimni kuzatasiz shulardan? Hech qaysini. Kuzatmaysizmi? Chunki ularda erkinlik xuddi tug'madek ko'rinadi. Yana o'sha gap ularni rahbariyati erkinlik beribdi. Mana men eslabda birinchi boshlaganda menga redaktor berishgan, muharrir. Men aytdim, yo'q, menga kerak emas. Yo, baribir kelib turdi kimdir. Asta-asta ketdi. Qarasa kerak emasligini bildim. Kerak emas, ha. Men chunki men avvalambor o'sha ko'rsatuvga o'sha odam tushish kerak. Tushsa bo'ldi o'sha qolipiga. Keyin unga shuni erkinlik berish kerak, u olib ketadi. Masalan, Malaxovlar, Istiblar, bular hammasi shunaqa kanallarni erkalariki bular. Ularga hatto xizmat mashinasi ham berib qo'yilgan. Chop haydovchisi bilan shunchalik ular sharoit. Sharoit berilgan va ishonch berib qo'yilgan. Mana Farhod aka, shogirdlaringiz qancha? Bormi? Yoki shogird olasizmi? Bir gap aytaymi? Mana mana shu ustoz shogird an'analarini Xudoga shukr, mana shu yigitlarga o'xshagan yigitlar bor. Yo'qotmayapti. Ramzon dindek. A, hozir mana shu yana qaytaman ustozimga, rahmatli Po'lat aka, Sayyid Qosimov. Men biror marta ustoz demaganman. Do'stam. Ha. Chunki bir gaplashganimizda ustoz degan gap siqqas chiqib ketdi deb jahllar chiqqan edi. Aha. Hamma bir-biriga shunchaki ustoz, u ham ustoz, bu ham ustoz, unaqa bo'lmaydi-ku. To'g'ri. Ana ustoz nima dergan bir katta murojaatga aylanib qoldi bu. Shunchaki bir kun meni bir olib ketyapti uchrashuvga, bitta podpolkovnik. Ustoz chiqing deydi.
Ben general mı? Ne man ustaz değilsiniz? Çünkü kadriyatı, ustaz diyene, bu diyene ota diyene. Ben seni aldım, seni işte, üylentirip koyuşla geçen kiradı şunlarsa, bir baş sigir abiyerip koyuşlar, ton kiyip, bu cüze kattı anıma bu ancuman. Çünkü ki yengil ustaz bu gitti de. Aaa. Çünkü cüze akçat borç kere. Narli. Demek ustaz kim mi? Şagırtlarım neyem, ben şagırttım ben hiç kalsını. Demeyim ben şagırt. Aha. Buna kadar adam karıp oladı. Bana kara bir kıl. Benden yaş yigitli var. Barıp otursak. Allah hafifesan ki ben yukarı ey bolam. Cevap ki ey bolam. Kara kılıp. Ben hala uzun mu bolam mı bolam diyem yok. Demiş değil mi? Buldu. Adamlar şuna kılıp uzun karıt koyatkeni bilmeyin. Muamle her günkü muamle adamı karıt adı. Topu doğru. Bolam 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 ki sakal koyadı ki bolam bolam bugün kadar tamam. Yengil buluş ki. Ana, ana. Nimaga Farhod-aka ki bunaqa yoshlar, qalban yoshliklari ham bor desam, aksincha o'zlarini mana shunaqa so'zlar bilan hech qartmas ekanlar. Qomatlarini ham ushlab yuradilar. Hali tog'a bo'lib qolmaganlar. Odamni juda soz. Odamni qalbini o'zi qaritadi. Hech kim qaritmaydi. Aynan, aynan, aynan. Bizani esa yana bir qaritmaydigan zo'r narsa bor. Ya'ni buni nomi reklama Abdulla aka. Farhod aka. Ha, ular ham borlar, to'g'ri. Marhamat, hozir reklama. Sevimli kun studiyasidamiz. Biz bilan qolganingiz uchun kattakon rahmat deymiz va bizni bugungi mehmonimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist O'zbek Milliy akademik drama teatrining aktyori Farhod aka Abdullayev umrlari uzoq bo'lsin. Farhod aka xush kelibsiz yana bir bor. Rahmat, rahmat. Kayfiyatingiz ertalabdan yaxshimi? Yaxshi, ertalab shu turib olsang bo'ldi. Eng muhimi. Keyin yaxshi bo'ladi. Mana masalaga oshlarga aytadi, jirg'anasan, turging kelmaydi, uh, so'kinib turib, keyin borasan, yaxshi qilman deysan keyin. Yaxshi ham turibman. Uyg'onmasang bo'ldi-da. Degani so'kinib degan joyingizga keyin uzr ham so'rab qo'ysangiz kerak-a, so'kkaningiz uchun. Yo'q, so'kkanda o'zingni, o'zingni. A, o'zingizni. Ichki, ichki kurash. Shunaqa holat ham bormi? Farhod aka, siz ko'rinishingiz yosh ko'ringan bilan, bab yoshingiz katta teatrda ham, ancha-muncha shogirdlar sizga ergashadi. Yo, biz bilamiz-da, fuqarolik pasportidagi yoshlarini. Hozir begona emasmiz-ku. Farhod aka, men so'ramoqchi bo'lganim, o'zingiz ijro etadigan rollarni o'zingiz tanlay olasizmi? Masalan, rejissyor sizga bo'lib bersa ham, yo'q, menga to'g'ri kelmaydi. Masalan, O'rtaboy Kenjayevga o'xshagan. Tushundim, tushundim. Men bilasizmi, sizga aytay bitta gap, men kiyimni razmerimni bilmayman. Shunda qaraymanda, mana mana shu meniki deyman. Loppaloyoq keladi. Chamalab. Rol ham xuddi shunaqa. U aktyor birinchi navbatda mard bo'lish kerak. Kattagina rolni uniki bo'lmasa, men u meniki emas deyish kerak. Ko'p aktyorlarning xatosi shunda, yo'q, meniki deyveradi, keyin bo'lmaydi. Rolni o'ziga moslash kerak. Masalan, hozir meni Boy Kenjayev deb quloqimga bir yaxshi gapni aytdingiz. Muxlislar kutib o'tirishibdi, shu haqda eshitgisi kelib. Ha, u meni eng yaxshi ko'rgan rolim kinoda. Nimaga? Birinchidan, u meni bu kino meni dunyo kezdirdi. O'sha Nika mukofoti, Venetsiya, Berlin, hamma joylarga shu bilan yurdim. Undan ham ko'ra, mana bitta yigit, bitta qiz o'ynaydi, bosh rol ijrochisi deb yozadi. Boshda bir chiqadi, o'rtasida, oxirida. Ammo men bosh rol nimaligini shu Boy Kenjayevda bilgan. Mansiz kadr yo'q. Tushdan oxiriga o'lgunigacha o'sha men o'shanda bosh qahramon nimaligini sezganman-da. Ana. Maza qilganman. Xullas, hamma aktyorlar rollari bo'ladi, birov tanishtiradi, bittasi moddiy keltiradi, bittasi dunyo kezdiradi. Men Boy Kenjayevdan juda minnatdorman, Yusuf Roziqov do'stim, rejissyorimdan minnatdorman. Hech qanaqa boshqa odamni olmasdan menga yozgan. Aynan siz uchun. Ha, o'zi yozadi-da u odam, o'zi yozib, meni ko'rinishimga moslab, bu baxt. Ssenarist ham juda ham sezgir va qobiliyat kuchli odam ekan. Saqiza yozilgan bo'lsa sizga mos rol yozgan. O'zi yozib, o'zi oladi. Shunday inson bo'lgan deb o'ylaganman men. To'g'risini tan olsam, mana keling hozir bir ozginagina parchasini ko'ramiz birgalikda. Marhamat. Boboy qalaylar. Betobroq deb eshitdim ularni. O'sharoq bo'lib qolganimiz ishlar. Shuning uchun ham
kasalxonadan uyga qilishlar deb eshitdim. Bu sovuq gap qayerdan oldingiz? O'rtoq Kenjayev? Otamiz ancha yaxshi bo'lib qoldilar. Ha, shuning uchun bekor yotmasinlar deb uyga olib kela qoldik, ha? Analar o'zlari. Analar. Hovlida nevaralari bilan chaqchaqlashib o'tiribdilar. Dada, ko'pam o'zingizni ko'rmang. Soliq bo'lasiz, ha? Dada! Juda soz. Farhod aka. Hozir ko'rganlar uchun ikkovimiz. Ha, bu bu epizod endi Boy Kenjayev mozori qurgan, endi bayt qidiryapti, o'lik qidiryapti. U komsomol kommunist mozoriga hech kim tushmoqchi emas. Ularni o'zi otalari rostdan o'lgan, men bilib kelganman, lekin kelsa xuddi hali otamiz o'lgan yo'q, mana tirik deb qo'lini ushlab niqimlab turishibdi. O'shanga bu hayron bo'lyapti. Qanaqa o'lgandi-ku. O'lini berishmoqchi emas. O'lini bermoqchi emas. Kommunistlarning mozoriga nimasi? Shu mozorga shunchalik fidoi bu odamki, bir marta ish buyurilgan. Shu mozorga keyin o'zini o'zi o'ldirib, o'zi ko'miladi. Oho, shunaqa holat ham bor. Ko'rish kerak-da keyin ularni arzimadi. Mana kerak bo'lsa. Juda soz, juda soz. Mana ko'rmaganlar uchun. Ana. Qisqacha anons berdilar. Endi topib ko'rasizlar uni YouTube'dan. Qayerdan bo'lsa ham topib ko'ringlar. Endi filmlar, juda ko'p filmlarda rol o'ynagansiz, ijro etgansiz. Aynan o'zingiz hozir aytyapsiz, shu meniki, men tanladim, menga yoz. Shunaqasi ham bo'lganmi, masalan, o'zingiz xohlamasdan o'ynagan rollaringiz bo'lganmi? Bo'lgan, faqat teatrda. Ha, teatrda. Teatrda tanlash imkoniyatingiz deyarli yo'q, chunki maosh olasiz, bo'linadi, beradi, ishlaysiz. Kinoda lekin bor. Aka, shu Boy Kenjayev teatrda ham sahnalashtirsa bo'lar ekan-a? Sizda shunday fikr bo'lganmi hech? Qaysidir holatlarni o'xshatish qiyinmi? Yo'q, yo'q. Bu ssenariy, bu kino uchun yozilgan narsa. U teatr uchun alohida pyesa yoziladi. Pyesa bilan ssenariyning farqi yer bilan osmoncha. Juda. Ashula eshitaylik. To'ppa-to'g'ri. Va bizning bugungi mehmonimiz Ramziddin, baraka topsinlar. Yana bir bor xush kelibsiz. Ramziddinni bekorga ham chaqirmaganmisiz, men sizga aytsam? Yo'q, rahmat sizlarga. Men aytdim, men hozir qavr ana adalarini ko'rdim, gaplashdim. Bir zamonlarga o'zim ham qaytdim hozir. Maza qildim. Sog' bo'lsinlar. Buni oti nostalji. Nostalji, to'ppa-to'g'ri. Ramziddin ertaga xudo xolisa 2-ta 3ni qarshilaydilar. Bo'lgan. Ya'ni 33 yoshga to'lanlar. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Endi oldindan tabriklash qanaqa bo'ladi? Muborak bo'lsinlar. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling. Oilangizga bosh bo'linglar. Sog' bo'ling. Ana endi bizga navbatdagi bir chiroyli go'zal qo'shiqni o'zingizga o'zingiz tarona sifatida sovg'a qilib kuylab berasiz. Endi hozirga aytadigan qo'shig'im ustozimizni yarim asrdan beri so'rab kelishgan muxlislar, mana sizlarni bilasizlar, Laylo qo'shiqlarini aytib beraman. O'o, uni hamma yoddan biladi. Albatta. Qo'shilib ham aytsak ham bo'ladi. Marhamat, Laylo qo'shig'i, ha. Namazın plafkarım yavrum yavrum
yek sochayiz zayno singa oldi saqlagan qalbimni ochay zayno agar ishqimni desan haylarga qochay zayno Ramziddin Abdurahmonov baraka toping, rizo bo'lsin. Mana shu ko'pchilik bilasizlar, shu Sherali Jo'rayev yo'liga o'tib ketdi, juda ko'p butun bir armiya, lekin shu Dadaxon akani yo'lida aytadiganlar ham bor. Va ular ham anchagina bisyorgina bor-a, demak. Ko'p viloyatda yuramiz, ko'ramiz, eshitamiz. Lekin haligi Dadaxon akan daromadi bor-da, o'sha o'zlarini ular juda go'zal. O'shalarni topib aytadiganlardan bitta nolalari bor, gap yo'q lekin. Haqiqatan ham. Rahmat. Gap so'z yo'q. O'zi bilmayman, Laylo qo'shig'i ham shunaqa qo'shiqki, buni boshqalar ham kuylasa yaxshi kuylaydi shekilli. Bu qo'shiq shunaqa yoqimli. Ilhom Farmonov juda zo'r kuylaganlar ular ham. Boshqacha, boshqacha. Shunday kuylagan to'g'ri bayaq. Mana shunday. Gap so'z yo'q. Murizzo bo'lsin. Yana bir bor tabriklaymiz tug'ilgan kunlaringiz. Hozirgi zamonaviy qo'shiqlarda shu degan narsalar ishlatishmayapti. Qarang qanaqa chiroyli yarashib turibdi. Hozir ashta qirilaversangiz ham yopishaveradi. Mana sizdan ashulada bilmayman, erinadimi? Mazasi shundaku. O'sha albatta so'z bo'lish shart emas, nimadir chiqish uchun yuraydi. Ketchadi unda qilib. Deb. Aytishadi-ku, aktyorlikda ham gohida pauzalar kerak bo'ladi. Albatta, o'xo, shunaqa. Aynan qo'shiqda ham pauza degan nolishlar mana shu bo'lsa kerak-da. Hattoki qiziqchilarimiz shu sal kesatibgina so'rashdi ham xonandalardan ba'zi bir holatlarda ko'rdim. Shu ah, ohlarni qo'shsa chiroyli bo'layapti qo'shiqlar, nimaga qo'shmayapsizlar deydi. Bu o'sha oh, oh, qo'shinglar buni, bu yurakni qarfsiz, so'zsiz mana dada ana mana reaksiyasi, ifodasi. Kamoldan ham bitta o'sha ahoylar qaram, bu nima bu? Bu zo'r-ku. Qancha qanaqa alamlar bor. Hozir bitta bolaga ay degan sen okey qo'ysiz chever ya abu mazasi shuku buni to'g'ri va o'sha qo'shig'i yaratilishi bilan bog'liq har biri chiqayotgan o'sha novla hozir ahaha deganingizga esimga tushdi shu joyi aynan
Namangan viloyatining Chust tumanida G'ova degan qishloq bor. Siz ko'p borgansiz, bilsangiz kerak. Shu G'ovada u paytda shu 77-76 yilda yaralgan bo'lsa bu qo'shiq, tog'da u paytda endi uyali aloqa vositalari bo'lmagan. Yigit qiz bir-birini qanaqa endi ustoz xirgoya qilib tursalar, Komil Devoniyning kitobini varoqlab, "Ahoy!" deb duvaribdilar-da. Desa yonda sozandalar, o'rtoqlari kulib-yorishibdi, hazillashyapsizmi? Qo'shuvni masxara qilyapsizmi ustoz? Desa, "Yo'q" debdilar. Aynan shu joyi qoladi. Chunki bu tog' sharoitida tog'lik yigit qiz bir-birini qanaqa chaqiradi? Men Nargizni chaqiryapman. Ahoy! deb ixolantirib shunaqa chaqiraman. Vaqtli keldi, men javob qo'shiq aytganimda ustoz shu joyini aytaymi? Menga mumkinmi desam, "Men u javobni necha yildan kutyapman-u, sen ham ahoy deb javob bermaysanmi?" deganlar-da. Har birta chiqayotgan shu harfsiz chiqayotgan nolani ham o'zini obro'si ishi bor. Mani nazdimda endi hozirda bu Aslında yavaş yavaş turganlar da su utkan, ahahoy deb qolganlar bo'ladi. Bo'lishi mumkin. Shunaqa shogirdlar bor, bilasizmi? Qo'shig'ini, ustozlar qo'shig'ini kuylaganda, "Ey, salomat" deb qo'yadi. Aynan ustoz kimlandir ko'rishgan bo'lsa, shogird ham xuddi shu joyda, xuddi shu so'zni ishlatadi. Shunaqa bo'lish kerak. Aslida holatdan kelib chiqqan bu narsa. 7 dan 70 gacha muxlis orttirish degan ma'nosi aynan Farhod aka sizda ham bor bu narsa. 7 dan 70 gacha yosh bolalar ham juda ham yaxshi bilishadi sizni. Aynan sizning ijodingizda bir ovozlashtirish, multfilmga ovozlashtirish bo'lgan vaqtida dengiz kuchuklari, itlari degim kelmadi, nimagadir. G'alati eshitiladi. Ko'p eshitganmiz bu so'zni o'shaning uchun. Xullas, dengiz kuchuklariga ovozlashtirgan. Keling shuni birgalikda ko'ramiz hozir. Voy voy. Qani shir bo'lib ketgan unga. Noqdaydi paraxodining kema jurnali. 15 may. Biz dudlangan baliq olib kelgani Kalalashnik portiga yo'l oldik. Bugun kun juda bahavo bo'lgani uchun kapitan kemadagi barcha narsalarini yuvib, tozalab, yaltiratishni buyurdi. Nega endi kema sahnani faqat men tozalashim kerak ekan? Hammada yosh bo'lganim uchunmi? Oxiriga o'z. Hey, to'xta, ayoqqa. Yaqqa ke. To'p. Hazilini qarayu. Meni ishim mas'ul ekan. Qani bu yoqqa kelchi qari ko'ppak. Lekin bu multfilmga juda ko'p ustozlar ovozlashtirilgan ekan. Aynan hozir Tohir akani ovozlarni eshitgandek bo'ldim. Yo, Tohirma, meni ovozim adashdi. Shunchalik aktyorlar ikki xil ishlaganki, aslan adashib ketdi. Rosta. Aynan ketdingiz sizdan. Siz qaysi itlarda borsiz hozir? Qaysi itsiz siz? Katta shturvaldagi itsizmi? Demoqchi, ya'ni Nargiz. O'sha kichkina, o'sha qahramon, o'sha nima? Nega endi kema sahnani men tozalashim kerak sizmi? O'sha. Ha, o'zingizmi? Ha. Kema jurnali. 1905 may degan joyda o'sha Farhod aka hozir dublyaj qilar ekanmiz. Bu baxtni qarang. Sizdan yonma-yon turib bizga ham shu imkoniyat berildi. Ma'murjon tayyorlaninglar, shu multfilmni boshqatdan dublyaj qilamiz. Mana Farhod aka jonli. Farhod aka qalay ham shu bosh rol o'zining itida. Shturvaldagi itsiz. So'zlari esda. Farhod aka o'zini itida. Mana 15 maydan boshlab ta'rifa berasiz. Qani marhamat, ketdi ekranga beringlar, ovozlashtiramiz hozir. Men baliqqa ovoz beray, baliq gapirmaydi. Baliqqa? O'zda baliq ko'rganim yo'q. Yo'q-da, o'shanga aytaman. Bab dengiz bo'lganda bo'ladi-yu. Ana boshladik. Qani Farhod aka? Kema jurnali. Biz palon 15 may. 15 may biz palon joyga bir narsa olib kelgani ketyapmiz. Hali hamma yig'tirsin-chi, hamma yerni tozalab, men ko'nglimdagidek bo'lsin. Nima? Hamma ishni men qilishim kerakmi? Nima, faqat meni yoshim kichkina bo'lgani uchunmi? O'yildim. Ay. Başlar ko'p edi juda. Aha. Bu nima qilganing? Ko'zingga qara, ey. Ey, toshma. Yoshma, axir. Ey,
Kim hazırlaşıp iyi, endi açadı. Bu seni hazırlayayım mı? Aha şu. Turqin qursin. Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Qalbiyaqga chaldimga. Seni hozir qajib tashayman. Ay! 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 Voy ey! Hamma joyimni shiltashala boqding-ku. Nega vov yo'q? Itku axir bular. Endi bu yerda musiqalar, boshqa asar bo'lib ketdi. Lekin qiziqarli bo'ldi. Biz variantimiz. Yo, bu shunaqa zo'r bo'lganki 300 seriya ham shunaqa seriya bu. Juda ko'p. 300 seriya. Ertalab 7dan ishlaymiz. 9 gacha. Kechpayt 9 gacha. Aha. Seni shoshmay turga o'xsha. Ha. Endi bu juda hali bu dengiz ekib ketishadi bir bola bir bola. Juda yaxshi zo'r multfilm. Yaxshi multfilm. Nega qo'yishmaydi buni qo'yadimi yo bilmayman hozir. Bu ovozlar uchun ham eshitish kerak. Bor bor hozir. YouTube tarmoqlarida ham bor. Shunchalik yaxshi bo'lganda men biz bir joyga bir mahbuslarni qo'riqlaydigan bir joyga uchrashuvga borganda bir katta o'sha joyini boshlig'i podpolkovnik odam menga mana shu dengiz itlarini ovozini qilib beryapti menga. Yodlab olgan. Mendan ko'ra o'sha O'zingizga qaytarib qo'yib, voy, qaratib qoldim. Qop-qota odam, qovdalar. O'zini topib olgandir u itlar ichidan. Balkim. Hozir o'zimiz topib oldik biz ham. Ko'stemasinglar. Lekin baribir ovozlashtirish yaxshi. Endi ovozlashtirish bu alohida bir san'atku. U nafasigacha ham tushirardik. Hozir endi bu dublyaj ustasi, dublyaj qirrali deb bittasini e'lon qiladi. Bir yigit tanimayman ham, lekin u faqat matn o'qiydi. U dublyaj emas. Tushunarli. Endi u sababki bitta aktyor bir nechta obrazlarga ovoz berishini menga yoqmaydi, kechirasiz. Balkim zo'r qotirib qo'yishar. Siz qanaqa fikrdasiz? Yo'q, bu noto'g'ri. Buni faqat aytganda aytish kerakki, endi bu moddiy yo'ldan kelib chiqqan bo'lish kerak. O'tirib olishadi. To'rttasi 30-40 seriyaga 4-5 kishiga ovoz berishadi. O'zgarish ham yo'q, faqat matnni o'qishadi, og'izga tushirmaydi. Endi bu boshqa narsa. Xarakteri qochib ketadi. Obrazi. Bu maoshga kelib taqaladi shakliga, shu moddiy ta'minot yetmaydi shakli. Mayli, xarakter qochsa qochar, lekin yaxshi ovozlarimiz bor. Masalan, Ma'mur ovozi ham zo'r dublyajga. Rahmat. Rejissyorlar qaranglar, Ma'murjon Xolmedov. Bizda qilmagan shu qoldi buni ham. Bizda reklama, reklamadan keyin yana bizga qayting, suhbatimiz chiroyli bo'ladi. Qiziqarli bo'ladi. Marhamat. Yüreğinde yeşil otun yakıbı Al dağda
da yüzler onlar geledi. Cemal yarım salı Yar geledi, yar geledi ya Ağat dağda, yar vapa dar geledi Yüreğinde iş, o dünya kıbe Ağat dağda, kızlar bunlar geledi Dön Abdurrahmanov baraka toping. Rahmat, raqqosamizga rahmat. Salomat bo'lsinlar raqqosam. Serjilo ijro uchun ham rahmat ramzi. Endi men bir, men endi aralashsam. Aralashasiz albatta. Lekin xopimizdan faqat shu qo'shiq eshitmasdan bir balki tilaklari bordir, bir gapiradigan gaplari bordir. To'ppa to'g'ri. Marhamat. O'zi boy aytdingiz-ku, mana ustozam xudo xolisa ko'rib turibdilar deb. Agar bemalol hozir murojaat qilishingiz mumkin ustozga, muxlislarga. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum aziz muxlislarim. Meni ota-onam sog' bo'lsinlar, ustozimiz Dadaxon Hasanov ham, yaqinlarim sog'-salomat bo'lsinlar, muxlislarim ayniqsa. Meni taklif etgan shu yerga Farhod akamga ming rahmat. Salomat bo'lsinlar. Umrlaringiz uzoq bo'lsinlar. Nargiz opa siz ham sog' bo'ling, Ma'mur aka. Rahmat, rahmat. Hammalaringiz sog'-salomat bo'linglar, yurtimiz tinch bo'lsin, boshimiz sog' bo'lsinlar. Ilohim aytganingiz kelsin. Rahmat. Rahmat. Farhod aka Ramziddinni ijrosini eshitib o'tirib, Kozim akani aytgan variantlari ham bor, men eslabman. Yuragimga ishq o'tinib yoqiba anaqa lab-lab-lab man-man qilib, ular ham shu takrorni ishlatganlar-da. Demak, bu originalni olingan. Va haligacha shu joyi ham bir o'ynoqi odam esda qoladi. Shu joyini aytmaganingizda hozir balkim juda ham ko'pchilik xafa bo'lardi. Men aytmadim shu joyini. Deb. Chunki odamlar yoddan bilib olgan-ku buni. Ustoz ijrolari. Yaxshi ko'rgan joylarida unga bundan keyin ham davom etsangiz, o'sha ustozni hali qochirimlari deydi, shu gaplarni nimalarni unutmang. Xo'p. Chunki muxlislarning quloqiga singib ketgan. Shunday zo'r ovoz jarayon turgan paytda bitta o'sha bitta shuni qilmasangiz, ah dedi-da. Turgan holatda. Ha, ha. Qiziqchilar aytadiki, bitta qo'shiq qayta-qayta so'rayvergan to'yda. Namuncha shuni necha marta aytdim, bo'ldi-da endi. Boshqalar ham eshitsin, boshqa qo'shiqlar ham bor, ona haqida, hayot haqida. Yo, so'zini to'g'ri aytmaguningcha aytaverasan. Ha. Shu muxlislarimiz xushyor, hamma narsani bilishadi. Ana, ana. Boya Farhod akam bir gapni aytdilar. Aynan o'zim o'ynagim kelmagan rolni spektaklda o'ynaganman dedilar. Aynan qaysiligini menimcha aytmasangiz kerak. U borida o'tib ketdi, ospitalga tez sahnadan tushib ketdi. To'pponcha bilan chiqqanday chiqardim-da, chunki rolim yaxshi emas, bilaman, lip deydi bizda. Shunchaki qo'shilgan bir
Odam lazım. Kulsundik, koşuldigan bir narsa. Bo'lganim kundan chiqdi. Jahon adabiyotidan mi asar? O'zimizdan. Yo'q ketdi. Oti ham esimda yo'q. O'zimizdan. Sog' bo'ling. Bir ajoyib spektakl bor, hammamiz yaxshi ko'rgan Ko'ngil nomlangan. Bu yerda ham juda zo'r ijro etib qo'ygansiz. Ko'z tegmasin. Keling birgalikda shuni ko'ramiz. Qani? Azizam. Yaxshi. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha? Ay yugurib kelib bu gulni olmaydi menga. Mengami? Sizga-da jonim. Sizga bu men kimga axir? Qayoqdan kun chiqdi? Uzumini yengu bog'ini so'ramang. Qiynalib ketdim gul qidirib. Çobanıp çıkayım, iyi gebeşen. Çer çer. Ya man çer çer. Şüphet gece yakış korunan demek yerler ki. Yakış koruması gelirdi, böyle bir örgü ama. Yakış korer. Bırakma. Bırakma. Oy, iplerimi boşum öyle. Burası kutbalayı girip bana. Bu günler kayır gibi koy sen bir kere. Yok, kayır gibi, kayır gibi koy. Ayağı asıyor. Bilmeseyiz mi kızı erleşir? Yok, hayalı güzel değil. Yaksa, oyna ne oldu ki bu hemen? Yigirme de gül, kız tıfı kurdan. Kendine joy yok. Hayalım da bana kim artık bir de savaşı. Bakımdan çürmeyi alıyorsam da makhlet ki ne? Cinni de böyle şeyler. Hayır, buysam ki. Hay, Kelincan! Kelincan! Wow, qayerdan oldingiz? Adajoniz. Nega atayla vaqtda? Ey, gulni qo'lga olib yoshardilar. Gulni ta'sirini qarang. Haqiqatan ayol kishiga baribir e'tibor ko'rsatilsa. Endi bu spektakl 14 yil bo'ldi. Men bu spektakl tarixi juda qiziq. Bu pyesani ko'p erkin qush vaqtib yozgan Muqaddas Xoliqovaga atab İman ufak ayağım singen, sahneye çıksın, çekerlen geneydi. Şu piyasanı okup vereyimdi, okup. Ben dedim, bunu koysa boladı. Yanımdan ki, erken kuşu baktı, bu siz koysayız ki. Arayı sormaz ben. Dedim ki, yok bakmaydı. Bilmem, gel biraz kullasın ben şunu. Uziyiz. Aha, ben sahnelaştırıp tırışım gerekiydi fakat bunu. Aha. Ayağım, ki, bu aktörge, hamması kaçıp gitti. İş anışmadı. Keyin Muqaddas xonamga kirib yig'lab o'tirdi. Nima qilamiz endi? O'zim o'ynayman dedim. Qanaqa qilib? Men o'tib boshqa yozilgan. Adan kirib kelgan balam bo'ylik, tortlarni kerak degan joy hammasini kesib tashlab, kichkina bo'ylik, tepakal qilib hammasini o'zimga moslab, keyin o'zim o'ynadim. Shu mana 14 yildan beri anchlak doim to'la zal. Farqatiga o'zi bunda chetdan qaraganda komik bo'lib kirib keldingiz. Gullaringiz ham bir juda ham quvnoq kayfiyatdan kirib keldingizda. U gulni ham qabul qilib oldilar hamki, tagida aslida ko'z yosh. Mehr, qadr, ikkita katta juda ham yig'laydi oxirida. O'tish bor ekan. Hayrat siz o'ynaganingiz shu rolni ijro etganingiz. Agar o'zingizda boshqa aktyor bo'lganda boshqacha gul berardi. Balkim faqat yig'loqi spektakl bo'lib qolardi. Men maqtanmayman, lekin boshqa aktyor bo'lganda bunaqa bo'lmas edi, chunki men o'zimga moslab nima qildimda? Yozdingiz ham, sahnalashtirdingiz. Shu tomoshabin ham menimcha yig'lab kulib o'tiribdi. Ko'ryapkan tomoshabin. Oxirida Muqaddas shu guldi dedi. Nega topib oldim deb aytdingiz? Shuni yig'ladi keyin. Men qarayman tomoshabinlar yig'lab o'tiradi ayollar. Hurmatda gul bermagan umrida odamda gaplari bor edi shu odamda. Hozir ham bor unaqa erkaklar aka. Buni yana ham ko'proqroq qo'yinglar. Unaqa erkaklar bo'lmasa ayollar yig'lamas edi. O'zi shunday she'r bor edi, aynan. Shu she'r asosida qilingan. Mahmud Karimov she'rini o'qib, erkin qush vaqtib shuni pesa qilib yozgan keyin. Ana. U gulni menga deb o'ylab marhaba olib borasiz yozadida oxirida shu topib oldim deydi. Topib olgan bo'ladilar gullar, lekin shu topib olingan gul shunaqa baxtli qiladi ayolni ma'lum vaqt va bundan keyin ham. Erini yana ham qattiq yaxshi ko'rib qoladi.
Aynen bu spektakl bilen başka devletlerge ham bordingiz mi yok? Bana film ne aytdingiz? Bana bitti şu filmle başlık. Yo, bu benim çok joyga bordik, mukofotlayam oldik. Ben bir tane sırdan kıynaldım. Her joyda, Kazakistan'a, Rusya'ya borganda, bunun tercihmesini kılamadım. Kongulu tercihmesini topolmayım ben. Yok. Oxiri duşa deb koyduk, duşa başka narsa. Dada Özbek tili juda boy de. Ana kecha bayramimiz o'tdi, juda boy. Bag'ir, ko'ngil, qalb degan narsalar. Ha. Yo'q, hammasi bitta dushada o'tib ketadi. Ana kerak bo'lsa. Alohida tarjimasi yo'q. Yo'q. Yaqinda ham bir safarda bo'ldingiz, Tojikistonda agar adashmasam. Ha, yaqinda kecha keldim Tojikistonning Dushanbe shahrida. Toji Samon degan ularni festivali, kino festivali bo'ldi. Juda yaxshi taassurotimdan keldim. Endi taassurot yaxshi so'raldingiz. Aytmasa bo'lmaydi. Taassurot odam ichiga qolib ketish kerak emas. Shunaqa yaxshi kutib olishdi, shunaqa chiroyli festival, shunaqa odamlar, ko'chalarda yuribsiz, sizni ham tanishyapti. O'sha yerda xursand bo'ldim. Ayniqsa Rigar degan joyi bor. Tursunzoda hozir deyiladi. Men Toshkentda yurgandek bo'ldim o'sha yerda. Aynan o'sha yerga borib. 100% tanishyapti. Endi bilmayman O'zbekistonga tushgandek bo'ldim. Shunaqa joylar, o'sha katta alyumin zavodidagi 7000 odam ishlaydigan joyga bordik. Keyin bizani bir joyga olib borishdi. Bepoyon uzumzor. O'sha Farg'onacha kalta navdagi uzumlar boshingiz tegib turadi. Shunaqa chiroylik bizning muhtaram prezidentimiz ham borib, o'sha yerdagilarning ishini ko'rib Captiva mashinalar savoqa qilib kelgan ekanlar. Ana. Ular o'zi asli Farg'onadan bobolari borib qolgan ekan. Shunaqa endi chiroylik. Men hayron bo'ldim. Bizda juda kam ko'raman Qora Husayni degan uzumni. Baxtiyor bo'ldim. Keyin menga bir yashlik o'xo'p berib yuborib, hozirgacha mana ketib uyda. Oydat. Bolalarimni berib mashta qilib o'tiribman. Shunaqa chiroyli, ko'zingiz quvnaydi. Bepoyon ishkom. Ana. Haqiqiy bog'bonlar. Ha, otalari qilgan ekan, otalari rahmatli bo'libdi. O'g'illari zabardast yigitlar, shular boshqarishyapti. Kim kelsa mehmon o'sha yerga boryapti. Shunaqa mazza qilib keldim, men o'sha men xayrlashayotganda avtobusni o'rab olishgan hammasi eslabda ayting bizni. Aytaman dedi, men oldinroq bu yerda aytadigan bo'ldim. Yaxshi odamlar sog' bo'lsin. Ilohim, Tojikistondan ham bizni albatta tomosha qilishadi, ularga ham salomatlik tilab qolamiz, sog' bo'lsin ilohim. Ana Farhod aka ko'z tegmasin. Qayerda bo'lsa-da, qatga borsangiz doim e'zozda, hurmatda bo'lib yuravering. Ko'z tegmasin. Siz bizni haqiqatda yaxshi ko'rgan aktyorimizsiz. Buning uchun 50 yil ishladingiz. 50 yil xizmat qilib ishladingiz. Senga yoqaman deb 50 yil ishladim. Yoqaman deb. Yo'q. Bizni tomosha qilib turgan tomoshabinlarimizga, yurtdoshlarimizga tilaklaringiz bo'lsa, ko'rsatuvimiz oxirida. Men juda yaxshi ko'raman. Meni ko'p doim aytaman, birov so'ramasa ham shu gapni aytaman. Muxlislarimiz bizlarning eng oliy odamlar. Qaysi ma'noda? Mana dunyo kezamiz, mana Moskovlarda boramiz, ularda alohida teatr kuni bor, tayyorlanib kelishadi, qimmatga olishadi, lekin uxlab o'tirishadi. Yolg'onga o'xshaydi hammasi. Bizni tomoshabin ochiq. Mana Qora kamar degan spektaklim bor edi. Otang o'lsin bolam deb yig'laganimda qo'shilib deb o'tirardi. Mana hozir muqaddas nima qilsa qo'shilib yig'lab o'tiradi. Kulsangiz chapatilab kuladi. Mazza qilib kulib o'tirdi. Ochiq tomoshabin. Yolg'on yolg'on emasda, zo'r tomoshabin. O'ta samimiy. Yoqmasa bildiradi, yoqmaganini ham. Samimiy. Biz o'zimiz tomoshabin. Aylanay shulardan. Sog' bo'lsin shular. Ilohim. Tiniqib, semirib, to'ylar qilib, bayramlarda o'ziga bayramlari yarashib yursin aziz muxlislarni. Sog' bo'lsin. Yaxshi ko'raman, ular meni yaxshi ko'rgandek. Ana gapingizga javob berasiz. Bugungi kun mavzuyimiz samimiylik edi. Bundan ortiq ta'rif bo'lmasa kerak. Doim hammamiz bir-birimizga samimiy bo'lib yuraylik. Endi birgalikda raqsga tushamiz. Farhod aka, yo'q demaysiz. O'zingiz ham aytdingiz, samimiy mazza qilib raqsga tushamiz. Albatta Ramziddin esa navbatdagi sho'x taronani bizga kuylab beradilar. Marhamat, qani. Keling. Marhamat. Ali. Jamoliga yarashgan hind xoli bor.
yurakina moyni tuz sozin eshisam yurakina moyni tuz sozin eshisam tunlarni ichida asal bog'li bor tunlarni ichida asal bog'li bor Sinai saf buzlar zülfler serser Kipriklerin oynatıp kamsalar atıp Kipriklerin oynatıp kamsalar atıp Kolkunları bakşı kalbimde vurdar Kolkunları bakşı kalbimde vurdar Mana sevgan yorim oy jamoli bor Mana sevgan yorim oy jamoli bor Jamoliga yarashgan hind xoli bor Jamoliga yarashgan hind xoli bor Yurakina moyni tuz sozini eshisam Yurakina moyni tuz sozini eshisam Tunlarni ichida asar bog'li bor Tunlarni ichida asar bog'li bor Asar bog'li bor Rahmat. Ey buyur sağ ol. Rahmat. Obodik kanaldagi akalarimizga rahmat. Salomat. Sozanda kelamiz. Sizlarga ham rahmat. Ramziddin Abdurahmonov umringiz uzoq bo'lsin. Bu go'zal ta'rif uchun ustoz shu she'rni yozganlarga, ijro qilgan ustozlarimizga hammaga tashakkur. Rahmat. Rahmat. Bir maza qilamiz-da ayollarga aytilgan. Sozandalarimizga ham rahmat. Professional sozandalarimiz umrlari uzoq bo'lsin. Bizni akalarimiz, qadrdonlarimiz. Dadaxonaga ham sog' bo'lsinlar. Sizlarga kirsinlar. Sog' bo'linglar. Rahmat. Bizni tomosha qilib turgan yurtdoshlarimizga ham tilagimiz, niyatimiz bitta. Yashangiz orzu, havas, umidda. Ilohim, nimaki niyat qilgan bo'lsangiz, niyatingizga erishing. Ertalabda turib maqsad qildingizmi? Maqsadlar sari harakat qiling. Chunki harakat qilganga bejizga aytishmaydi. Harakat sendan, barakat esa bizdan deb. Shunday ekan, hammamizni xonadonimizga fayz barakalar yog'ilsin. Oiladagi kattalarga, yosh katta insonlar, ota-onalarimizga, ozgina bo'lsa ham yosh kattalarga iltimos qilmoqchi bo'lardim. Duo qilinglar. Uydagi hammani, bolalargacha ham duo qilinglar. Duoda gap katta, aka. Kuni bo'yi shundan ruhlanib, yaxshi kayfiyatda yuradi. Ishlari hazil qilib aytganda 5 bo'ladi doim. Shunaqa ishimiz yurishi uchun ham duo qilishimiz kerak. Bir-birimizga samimiy, o'shandan bolda. Dada, masalan, pul bering maktabga dedi-da, pul olgandan keyin duo qiling dedi. Ketidan baribir. Yoki ketolmasdan tuflisini olda aylanib turaveradi puli bo'lmasa. Ana aytishga uyaladigan. Rahmat. Yurt tinch bo'lsin, eng muhimi. Aytganingiz kelsin. El omon bo'lsin, yurt tinch bo'lsin. Rahmat. Maza qilib, aka-uka bo'lib, opa-singil bo'lib, umr go'zalonlik qilaylik. Sog' bo'linglar. Rahmat. Xayr. Sog' bo'linglar, xayr aziz do'stlar, omon bo'linglar.